Qutqulloq mahallasiga kelganmiz. Bu ikkinchi filialimiz. Mana bu Temirbek ukamiz shu challengeimizda qatnashyapti. Mana shu narsani 5 daqiqada yig'ib bersang ekan. Assortimentimizda nima? Pirojka, xot-dog, somsa. Har biridan senga tekin bugunga. Ertaga yig'ib bersang, ertaga yana tekin. Hamma bolalarga tavsiya beraman. Bugundan keyin kelaman. Mana shu narsani yig'ib bersalaring, обед laring tekin. Meni hisobimda. Kelishdik a? Xo'p, Temurbek, senga vaqt, kel, vaqtlarni ko'rsatamiz operator. Mana sekundtomerga qo'ydik. 000. Mana ukam, qo'lingni o'rgatib ol. Vaqt ketdi. Baqirma Yusufbek. Qo'y, chaqirdisan, baqirma. Vaqt yetarmikan? Tushib qolarmikan? Yaxshilab olyapsanmi seni? Bolalarga ham ol. 33 mingdan. Vaqtni ham olib o'tamiz. Hali vaqti yetarlicha. Yaxshi tushyaptimi? Shoshma, shoshma. Asabing buzma. Xalos qilma. Vaqti bor hali. Gap yo'q, Temur. Oladi, oladi bu. Daqiqada 4 daqiqada yetdi. Birinchi ishtirokchimiz, birinchi g'alabamiz.